deputatlarga ishonchsizlik, umuman saylov adolatli erkin o'tishiga ishonchsizlik, bu nomzodlar ro'yxatiga hech qanday ta'sir bo'lmagani borasida ishonchsizlik hali ham katta odamlarda. Mana shuni sizlar bilasizlarmi? Davlat hokimiyati organlari ham bu jarayonga mutlaqo aralashmaydi. Qolaversa, hokimning qarorini kengashda hokimni siz bilvosita saylangan odam deyapsiz, to'g'rimi? Bilvosita, bevosita emas, bilvosita. Xo'p bo'ladi yoki uni ma'qullaydigan shaxslarga aylanib qolishyapti. Aloqa uzilyapti. Ularga hech qanday bosim bo'lmayapti. Bo'lishi ham mumkin emas. Bu albatta muayyan davr, muayyan vaqt talab qiladi, chunki bu osmondan yog'ayotgan yomg'ir emaski, yerni butun qamrab oladi. Assalomu alaykum. Bugun Toshkentdamiz, O'zbekistondagi saylovlar arafasida. Bugun mana Markaziy saylov komissiyasida Markaziy saylov komissiyasining kotibiyati rahbari Xudoyor aka Mamatov bilan uchrashib turibmiz. Xudoyor akadan Markaziy saylov komissiyasining hozirdagi faoliyati va umuman saylovlarga bo'layotgan tayyorgarliklar borasida bir necha savollarni so'ramoqchimiz. Xudoyor aka, mana hozir bu saylovlar yangi O'zbekiston, yangi saylovlar degan shior ostida o'tkazilyapti. Yangiligi nimada buni? Avvalambor assalomu alaykum, xush kelibsizlar O'zbekistonga, uni poytaxti Toshkentga. Albatta, joriy yil saylovlarimizga yangi O'zbekiston, yangi saylovlar shiori berilishining mantiqiy asoslari bor. Eng avvalo bugun butun dunyo mamlakatimizni, O'zbekistonimizni yangilanayotgan O'zbekiston sifatida e'tirof etyapti. Bu e'tirofning asosini, zaminini mamlakatimizda mana shu keyingi 3 yil davomida amalga oshirilayotgan insonparvar, adolatli siyosat tashkil etadi. Bugun vazirlik idorada o'tirgan yoki mahalliy hokimlikda o'tirgan mansabdor shaxslarimiz oldinlari agar kabinetdan nariyog'ini ko'rmagan bo'lsa, bugun bevosita hududlarga chiqib, xalq bilan muloqot qilib, tabir joiz bo'ladigan bo'lsa, uyma-uy, mahalla-mahalla yurib, xalqimizni to'planib qolgan, yillar davomida to'planib qolgan va qiynayotgan masalalarni o'rganyapti. Uni ijrosini imkon qadar o'z joyida hal etishga harakat qilyapti. Agarda bunga muayyan mablag' yoki davlat mexanizmlari talab etiladigan bo'lsa, bu muammolar, masalalar davlat dasturlariga kiritilyapti va uning aniq ijrochisi va muddatlari belgilanyapti. Shu tariqa davlat va xalq o'rtasidagi hamkorlik bevosita davlat idoralarining, vazirlik idoralarining kabinetlaridan hududlarga, joylarga ko'chdi. Endi kechirasiz, gapingiz bo'laman. Aynan saylov jarayonida nima yangiliklarni ko'ryapmiz? Chunki agar saylovni oladigan bo'lsak, ekologik partiyani hisoblamaganda to'rtta partiya bu yangi O'zbekiston shioriga balki to'g'ri kelmas, chunki ular eski partiyalar. Endi balki ichida qandaydir o'zgarishlar bo'lgandir. Ekologik partiya ham avvalgi ekologik harakat, faqat hozir partiya bo'ldi. Yangiligini nimada ko'ryapmiz? Bu saylovlardagi ishtirok nima yangiligi bor ishtirokning va saylov mohiyatining yangiligi nimada? Endi albatta, men so'zimni boshida yangi O'zbekistonga ta'rif berishga harakat qildim. Shu islohotlarga hamohang tarzda mamlakatimizning milliy saylov qonunchiligi ham yangilanib boryapti. Bugun zamon talablaridan orqada qolmaslik uchun Markaziy saylov komissiyasi tizimida ham bir qator o'zgarishlar bo'ldi. Jumladan, mana shu mamlakatning hududlari bilan aloqalarni mustahkamlash, saylovchilar bilan va saylov organlari bilan hamkorlikni yanada sifat jihatdan yangi bosqichga ko'tarish uchun Markaziy saylov komissiyasi a'zolari soni 16 nafardan 21 nafarga oshirildi. Jumladan, doimiy asosda ishlaydigan a'zolar soni 5 nafardan 7 nafarga ko'tarildi. Apparatida ham, tuzilmasida ham o'zgarish bo'lib, 16 nafar doimiy ishlaydigan a'zolar xodimlarimiz bo'lgan bo'lsa, ular soni 26 taga yetdi. Demak, Markaziy saylov komissiyasining hududlar bilan aloqasi kengaydi. Bunga ehtiyoj bormidi? Albatta. Chunki aholimiz soni yildan yilga o'sib boryapti. Bugungi kunda 33 milliondan ortiq aholi bo'ldi. Ikkinchi masala, saylov qonunchiligi yangilandi. Mamlakatimizda 5 ta mana shu saylov jarayonini huquqiy jihatdan tartibga soladigan qonunlarimiz bor edi. O'zbekiston Respublikasi prezident saylovi bo'yicha alohida, parlament saylovi bo'yicha alohida, mahalliy saylovlar bo'yicha alohida, fuqarolar saylov huquqlarining kafolatlari to'g'risida alohida, hamda Markaziy saylov komissiyasida to'g'risida alohida qonunlarimiz bor edi. Bu qonunlar tabiiyki, ularda mavjud moddalar, normalar bir-birini takrorlar edi yoki bir-birlariga ba'zi bir holatlarda zid kelib qolardi. Xalqaro hamjamiyatning, xalqaro kuzatuvchilar missiyalarining o'tgan saylovlarda berilgan takliflarini inobatga olgan holda rivojlangan huquqiy demokratik davlatlarning
shu demokratik ochiq saylovlarni o'tkazish tajribasini o'rgangan holda. Shu bilan birgalikda shu istiqlol yillarida mamlakatimizda saylovlar o'tkazish jarayonida to'plangan milliy tajribaga, xalqimizning insonparvar qadriyatlariga tayangan holda O'zbekiston Respublikasining mana shu mo'jazgina yagona saylov kodeksi ishlab chiqildi, qabul qilindi. Bu saylov kodeksini biz bugun ham O'zbekiston olimlari, mutaxassislari, ham xorijiy ekspertlar O'zbekistonda xalqaro demokratik ochiq saylovlarga talablarga to'liq standartlarga to'liq javob beradigan kodeks qabul qilinganligini e'tirof etyapti. Men o'qib chiqdim bu kodeksni. Haqiqatan juda batafsil, lekin ba'zi bir qonunlarda qarama-qarshilik yoki ma'qulmikni sezyapman, chunki aytaylik, mahalliy hokimiyat to'g'risidagi qonunni oladigan bo'lsak, 93-yilda imzolangan qonun, u yerda mahalliy hokimlarning vakolatlari haqida gap ketgan va 24-moddada aynan xalq deputatlari, ya'ni shahar va tuman viloyat kengashi deputatlarining vakolatlari haqida gap ketgan va o'sha yerda ularning vakolatiga hokimning qarorini tasdiqlash kiradi. Ya'ni ular faqat tasdiqlashi kerak. Bu yerda ular hokimning oldida qandaydir xob bo'ladi yoki uni ma'qullaydigan shaxslarga aylanib qolishyapti-da. Ya'ni o'sha mustaqillik hali ham sezilmayapti joylarda. Masalan, tumanlarda, shaharlarda, viloyatlarda buni qanday o'zgartirish mumkin bu kodeks? Endi albatta, mahalliy davlat hokimiyati to'g'risidagi qonunimizda hokimlarni lavozimiga tayinlash mexanizmi berilgan. Bu mexanizmda agar ichiga chuqurroq kiradigan bo'lsak, xalqning ishtiroki qayerda degan savol tug'iladi. Xalqning ishtiroki bilvosita, bevosita emas, bilvosita. Sababi xalq mahalliy kengash deputatlarini saylovda ishtirok etadi va o'zlarining saylab qo'ygan deputatlari vakillari orqali mahalliy davlat hokimiyatini boshqarishda ishtirok etadilar. Bevosita mahalliy davlat mahalliy hokimni lavozimga tayinlashda viloyat hokimlari yoki Toshkent shahar hokimi to'g'risida gap ketganda O'zbekiston Respublikasi bosh vaziri tomonidan nomzod prezidentga taqdim etiladi. Prezidentimiz mana shu viloyat xalq deputatlari tegishli kengashdagi deputatlar guruhlari bilan maslahatlashuvlar o'tkazgandan keyin deputatlarning kengashiga, sessiyasiga bu masala kiritiladi. Va shu sessiyada deputatlarning eng ko'p ovozini olsa hokim lavozimiga saylangan hisoblanadi va kengashning qarori asosida O'zbekiston Respublikasining tegishli hokimni lavozimiga tayinlash to'g'risidagi farmoni chiqadi. Endi tuman shahar hokimlariga keladigan bo'lsak, viloyat hokimining xuddi yuqoridagi protsedura asosidagi tavsiyasi asosida tuman shahar kengashlaridagi deputatlik guruhlari bilan maslahatlashuvlar o'tkaziladi. Nomzod sessiya kun tartibiga taqdim etiladi. Eng ko'p deputatlar ovozini olsa, demak, hokim lavozimiga saylangan hisoblanadi. Bu yerda biz xalqning ishtirokini mana shu saylab qo'ygan vakillari timsolida ko'rishimiz mumkin. Qolaversa, hokimning qarorini kengashda hokimni siz bilvosita saylangan odam deyapsiz, to'g'rimi? Bilvosita, bevosita emas, bilvosita. Chunki agarda u tayinlanadigan lavozim bo'lganida, masalan, viloyat hokimini O'zbekiston Respublikasi prezidenti tayinlaganda mahalliy kengashning fikri yoki deputatlar guruhining fikri olinmaganda yoki ularning ovoz berish jarayoni bo'lmaganda bu jarayonda ishtirok bo'lmas edi xalqning ishtiroki. Demak, yuqoridagi protsedura, qonunimizdagi protsedura hokimlarni kelgusi etapda bevosita xalq tomonidan saylash kerak degan g'oyani zamini mavjud ekanligini ko'rsatadi. Demak, siz ham qo'shilasiz shu fikrga, hokimlar bevosita saylanishi kerak, bilvosita emas. Hokimlar, chunki prezident Mirziyoyev ham buni ko'targandi, hokimlar saylanishi borasida gapirgandilar. Siz ham shunday bo'ladi yoki bo'lish kerak deb o'ylaysizmi? Buning uchun birinchi navbatda huquqiy zamin yaratilishi kerak. Biz yuqorida eslab o'tgan mahalliy davlat hokimiyati to'g'risidagi qonunimizga o'zgarish qo'shimchalar kiritilishi kerak. Saylov qonunlariga ham hokimlarni saylash mexanizmi kiritilishi kerak. Hozirgi qonunlarimizda bu mexanizm hali ishlab chiqilgan emas. Mani nazarimda, bu mani shaxsiy fikrim, mana biz hozir katta siyosiy jarayon atrofida turibmiz. Bu parlament saylovlari, yangi parlamentimizni oldida turgan dolzarb masalalardan bittasi aynan hokimlik lavozimiga hokimlarni saylash bo'yicha davlat hokimiyati to'g'risidagi mahalliy davlat hokimiyati to'g'risidagi qonunga o'zgartirish kiritish hamda uni saylov mexanizmlarini saylov qonunchiligimizga kiritish bo'yicha huquqiy zamin yaratishdan iborat bo'ladi. Mana shu hozir bilishimcha
Markaziy saylov komissiyasiga bir necha shikoyatlar kelib tushgan. Bu ehtimoliy nomzodlardan, ya'ni o'z nomzodligini ilgari surgan va joylarda, aytaylik shahar, tuman, viloyatlarda ro'yxatga, nomzodlar ro'yxatiga tushmay qolgan odamlar sizning komissiyangizga murojaat qilishgan va bilishimcha sizlar ba'zi shikoyatlarni ko'rib chiqyapsizlar, 40 dan ortiq shikoyatni bilishimcha va ular aytishyaptiki, joylardagi hokimlar o'zi yo'llanma beradi. Ya'ni o'ziga o'zini qo'llab-quvvatlovchi shaxslarni, o'zini qo'llab-quvvatlovchi, ya'ni o'zining komandasini tuzadi va o'shalarning ro'yxatini partiyalar orqali o'sha kengashlarga ham, oliy majlisga ham ular orqali bo'ladi, deyapti. Ya'ni qandaydir yakka hokimlik shakllanib qolganda, mana shu arizalarda siz shuni sezdingizmi, shu narsani? Shikoyatlarda. Bugungi kunga qadar Markaziy saylov komissiyasiga 300 dan ortiq murojaatlar kelib tushgan bo'lsa, bu murojaatlarning aksariyati mamlakatdagi ijtimoiy iqtisodiy munosabatlar bilan bog'liq. Aholining ko'chasidagi asfalt yo'qligi yoki svet o'chib qolishi, gaz bilan bog'liq muammolar, ijtimoiy muammolar haqida-da. Lekin siz aytganingizdek, bevosita o'sha saylov jarayonida vakillik organlariga o'z nomzodini ko'rsatmoqchi bo'lgan, lekin nomzodlari ko'rsatilmay qolganligi to'g'risida ham fuqarolarimizdan murojaatlar kelib tushyapti. Bu murojaatlarni o'rganish natijasida agarda Markaziy saylov komissiyasi vakolat bilan bog'liq bo'ladigan bo'lsa, biz uni o'rganib, murojaatchiga huquqiy tushuntirish beryapmiz. Agarda bu qandaydir qonun buzilishi holatlari haqida murojaat bo'lgan bo'lsa, bu murojaatlarni o'rganib chiqish uchun tegishligi bo'yicha O'zbekiston Respublikasi prokuraturasining o'ziga yoki bo'lmasa hududiy organlarga murojaatlar yuborilyapti. O'zbekiston Respublikasi jismoniy va yuridik shaxslarining murojaatlari to'g'risidagi qonun talablariga muvofiq. Endi siyosiy partiyalar, masalan, O'zbekiston Respublikasining saylov kodeksida bugungi kunda mamlakatimizda butun siyosiy maydon siyosiy partiyalarimizga taqdim etildi. Har qanday vakillik organiga deputatlik nomzodini ko'rsatish huquqiga siyosiy partiyalarga. Boshqa birorta organ yoki jumladan davlat hokimiyati organlari ham bu jarayonga mutlaqo aralashmaydi. Murojaat bo'lyapti. Murojaat egasi bilan muloqotga chiqib, sizni qo'lingizda mana shu qaysidir davlat organi yoki bo'lmasa boshqa bironta bir mansabdor shaxs aralashayotganligi haqida asoslantiruvchi hujjatingiz bormi, taqdim eting deb so'raladigan bo'lsa, bu murojaatchi bizga qaytib aloqaga chiqmayapti yoki bo'lmasa men hujjatlarimni taqdim etaman deb shu bilan aloqa uzilyapti. Ularga hech qanday bosim bo'lmayapti. Bo'lishi ham mumkin emas, chunki mansabdor shaxsning siyosiy partiya faoliyatiga aralashi yoki bo'lmasa nomzodlar ko'rsatish jarayoniga aralashi uning o'zining xizmat vakolatlari doirasidan chetga chiqish. Bu oqibatida ma'muriy yoki jinoiy javobgarlik olib kelib taqalishi mumkin. Siyosiy partiyalarimiz bu katta siyosiy kuch, uning mamlakat markazida turgan markaziy idorasi bor. Shu bilan to quyi bo'g'ingacha tashkilot idoralarigacha jipslangan bitta tashkilotda. Agarda bironta bir hududda, tumanda yoki viloyatda nomzodini ko'rsatayotgan paytda siyosiy partiya muayyan vakillik organiga unga qandaydir bosim bo'ladigan bo'lsa, u tumanda bo'lsa, viloyatga, viloyatda bo'lsa, markazga chiqish mumkin. Markazda bu siyosiy partiyaning vakillari bugungi kunda mamlakat parlamentida o'tiribdi. Qolaversa, mamlakatni parlamentda egallagan o'rniga qarab turib, hukumatda portfeliga ega. Ular katta siyosiy kuch. Ular albatta har qanday mahalliy hokimliklarning ta'ziqqa nisbatan o'zlarining munosabatlarini bildirish yoki ta'sir choralarini qo'llash mexanizmiga huquqiy asoslariga ega. Endi Xudoyor aka, bu ehtimoliy bilvosita aralashishlar haqida tushgan arizalar, shikoyatlar haqida gaplashdik hozir, lekin bevosita aralashishga o'xshab ketadigan narsa bo'lyapti. Bu ham bo'lsa Toshkent hokimi janob Ortiqxo'jayevning o'zi o'zlidi siyosiy partiyasi nomidan shahar kengashiga nomzodini qo'ygan. Lekin bu yerda g'alati narsa bo'lyapti-da. U o'zi ijrochi hokimiyat bo'lib turib, ijrochi hokimiyat organi vakili bo'lib turib, bu yerda yana hozir vakillik organiga a'zo bo'lmoqchi bo'lyapti. Bu yerda kuchlarning o'zaro ta'sirchanligi, ya'ni bir-birini kuzatib turishi, bir-biriga ta'sir o'tkazib turishi yoki bir-birining ishini baholashi qanday yuz beradi agar u ikkita organga a'zo bo'lib qolsa? Buning uchun biz dunyo amaliyotiga xalqaro huquq saylovlarni tartibga soladigan xalqaro standartlarga murojaat qilishimiz kerak. O'zi siyosiy partiyani tashkil etishdan maqsad davlat hokimiyati uchun yagona huquqiy yo'l bilan, qonuniy yo'l bilan kurashadigan tashkilot, siyosiy tashkilot. Uning ko'rsatayotgan nomzodlari orqali parlamentda
muayyan o'rinni egallaydigan bo'lsa, demak u hukumatni shakllantirish vakolatiga ega bo'ladi. Hukumatni shakllantirish uchun u o'zining apparatiga ega bo'lishi kerak. Kadrlar zaxirasiga ega bo'lishi kerak. Ertaga uning kadrlari ham vazirliklarda, ham mahalliy hokimliklarda o'zini faoliyatini yuritish kerak. Lekin hokim bo'lishi shartmi shu? Shu nuqtai nazardan qaragan bo'lsak, hokim o'z nomzodini deputatlikka ko'rsatdi degan fikr yoki yondoshi bu noto'g'ri fikr. Chunki siyosiy partiya nomzodini ko'rsatadi. Siyosiy partiya uchun kuch kerak, imkoniyat kerak. Ertaga hokim-ku. Yo'q, ertaga siyosiy partiya xalqning oldiga va'da bilan chiqdi, dastur bilan chiqdi. Xalqqa dasturini namoyon qildi. Xalq qaysi qo'yani dasturni ko'proq qo'llab-quvvatlab unga ovoz bergan bo'lsa, u ertaga parlamentda o'tirish yoki vakillik organida o'tirish bilan dasturlarni ijrosini to'liq ta'minlab bera olmaydi. Vakillik organlarining vazifasi huquqiy jihatdan zamin yaratish, ijro hokimiyatining vazifasi uni ijrosini ta'minlash. Demak, siyosiy partiya ham vakillik organlarida, ham ijro organlarida o'rin uchun harakat qiladi, intiladi. Ya'ni bu yerda hech qanday qonuniy qarshilik yo'q, qaramoqchi. Aksincha, agarda siyosiy partiya xalqning ishonchini oqlasa saylovlar jarayonida, ko'proq o'rinni egallasa-da, ertaga u siyosiy maydonga kelgandan keyin qog'ozda qolib ketadigan bo'lsa dasturi yoki bo'lmasa g'oyalari, xalqqa bergan va'dalari ertaga siyosiy maydondagi ishonchi yo'qoladi. Xalqning ishonchsizligi uyg'onadi. Agarda u siyosiy kuchga ega bo'lib turib, ham parlament, ham ijro hokimiyatda o'zining kadrlariga ega bo'lib turib, dasturni hayotga tatbiq etadigan bo'lsa, bundan kim yutadi? Birinchi navbatda uni saylagan xalq yutadi. Ishonch bildirgan xalq manfaati, inson manfaati ro'yobga chiqadi. Qolaversa, davlat va jamiyatda yagona uyg'unlikda taraqqiyotga zamin yaratiladi. Lekin ayni damda uni tekshirib turadigan xalq vakillari ham, xalq deputatlari, ya'ni joylardagi xalq deputatlari ham uni tekshirib turish vakolatiga ega bo'lishi kerak. Uning ishini baholash, faqat tasdiqlash emas, mana 93-yilgi qonunni vakolatlariga qarasak, ular faqat tasdiqlaydi. Hozir u hokim bo'la turib, yana kengash raisi bo'ladigan bo'lsa, u o'zini o'zi baholayotgan bo'lib qoladi-da. Kim uni ishini, masalan, tekshirib turadi yoki baholaydi yoki savol ostiga olib turadi? Albatta. Bu savolingizga agar kompleks yondashadigan bo'lsak, o'shanda buni javobi chiqadi. Faqatgina agar hokimni amalga oshirayotgan faoliyati ustidan kengash nazorat qiladi degan yondashuv bo'ladigan bo'lsa, bu tor yondashuv bo'ladi. Mamlakatda mana shu keyingi 3 yilda ayniqsa konstitutsiya va qonun ustuvorligini ta'minlashga urg'u berilyapti. Buning uchun nima qilinish kerak? Buning uchun jamiyatda siyosiy huquqiy madaniyatni oshirish, milliy dasturini yangilab, unga urg'u berilyapti. Bu nima degani? Bu jamoatchilik nazoratini amalga oshirish institutini kuchaytirish. Jamoatda nazorati amalga oshadigan bo'lsa, har qanday hokim bo'ladimi, vazir bo'ladimi, hukumat rahbari bo'ladimi, uning faoliyati xalq nazoratida, jamiyat jamoat nazoratida ekanligi uni sezgirlikka tortib turadi. Va o'z navbatida ommaviy axborot vositalari bugun mana jamiyatimizda erkinlikni ko'rib turibsiz, kuzatib turibsiz, ijtimoiy tarmoqlarimiz nihoyatda faol. Qaysidir hokim qayerdadir bitta adashib yoki bo'lmasa ixtiroslarga berilib biron bir fikrda aytgan bo'lsa, juda katta tanqidga uchrayapti. Xuddi shunday siz aytganingiz. Lekin chora kam ko'rilyapti. Tanqidga uchrayapti. Chora ma'muriy qonunchiligimiz nuqtai nazardan, o'sha faoliyatni tartibga soladigan qonunlarimiz nuqtai nazardan albatta choralar ko'rilyapti. Agarda taraflar o'zini talabini qat'iy ushlaydigan bo'lsa, demak u oxirigacha borishi mumkin. Taraflar agar qaysidir o'zidan o'tgan kamchilikni ham e'tirof etadigan bo'lsa, demak bunda mana bitta misolni keltirdingiz. Ortiqxo'jayev misollarida Kunuz muxbirlari bilan bo'lgan muloqotlarini Kunuz tahririyati o'zi to'liq muloqotda emas, orasidan uzib-uzib jamiyatga berganligini. Aksincha, u muloqotda taraflarni yarashtirishga harakat qilinganligini. Shu uchun bu munosabatni qayta muhokama qilmaslikni o'zlari taklif bilan chiqdi. Demak, bugun ommaviy axborot vositalarimiz ham mamlakatda qo'yilayotgan jamoatchilik nazoratiga qo'yilayotgan talab ham eng avvalo jamoatchilikning siyosiy huquqiy madaniyatini oshirish va shu orqali bu jamiyatga, bu jamoatchilikka nazoratni yuklash. Agarda siyosiy huquqiy madaniyati yetarli bo'lmasa, o'zi qonunchilikni talabni bilmasa-da, unga nazoratni yuklab qo'yadigan bo'lsangiz, u ertaga tartib intizomni o'rnatish o'rniga parokandalikka sabab bo'lib qolishi mumkin yoki ishonchsiz xabarlarni, noqonuniy xabarlarni tarqatish orqali jamiyatda ishonchsiz kayfiyatni uyg'otib qo'yishi mumkin. Shuning uchun ham qarang, davlat siyosatini strategiyasini jamiyatda konstitutsiya va qonun ustuvorligi ta'minlanishi kerak, so'zsiz. Buning uchun jamoatchilik nazorati mexanizmidan
keng qo'llanish kerak, imkoniyat, sharoit, huquqiy zamin yaratilish kerak. Uning uchun jamiyatdagi o'sha jamoatchilik nazoratini amalga oshiradigan nodavlat tashkilotlari, ommaviy axborot vositalari va fuqarolarning jamiyatning siyosiy huquqiy madaniyatini yuksaltirish. Mana kompleks yondashilyapti. Bu albatta muayyan davr, muayyan vaqt talab qiladi, chunki bu osmondan yog'ayotgan yomg'ir emaski, yerni butun qamrab oladigan. To'g'ri. Shuning uchun ham bu jarayon bosqichma-bosqich amalga oshirilyapti-yu, lekin urg'u, e'tibor juda ham yuqori qaratilyapti. Xudoyor aka, siz mana shu hokimlar haqidagi gaplaringizdan kelib chiqib, Ortiqxo'jayev va Kunuzni eslatdingiz. Kunuz borasida, bu umuman bu mojaro borasida hali biz uchun ochiq savollar ko'p va bu siz vakolatingizga kirmagani uchun bu borasida hozir tafsilotiga berilib o'tirmaymiz. Lekin yana shu ijtimoiy tarmoqlarni ham aytdingiz, tanqidlar u yerda ko'p bo'ladi dedingiz. Mana hozir ko'tarinki ruhda o'tkazilyapti saylovlar, umuman yangicha bir shaklda o'tkazilyapti, debatlar qizg'in bo'lyapti. Lekin aynan o'sha ijtimoiy tarmoqlarni oladigan bo'lsak, bizning masalan ishimiz juda ko'pi, aytaylik 80% ijtimoiy tarmoqlarda o'tadi va shuningdek ko'chalarda ham odamlar bilan gaplashamiz, yoshlar bilan gaplashamiz. O'sha ko'tarinki ruh sezilmayapti-da. Odamlarda baribir ishonchsizlik, yoppasiga ishonchsizlik desa ham bo'ladi hozirgi jarayonga. Ya'ni Markaziy saylov komissiyasi bu yerda hammasini kosmetik tarzda chiroyli qilib o'tkazayotgandir, lekin mohiyatiga keladigan bo'lsak, deputatlarga ishonchsizlik, umuman saylov adolatli erkin o'tishiga ishonchsizlik, bu nomzodlar ro'yxatiga hech qanday ta'sir bo'lmagani borasida ishonchsizlik hali ham katta odamlarda. Mana shuni sizlar bilasizlarmi? Endi bu fikringizga men shaxsan qo'shila olmayman. Nega deganda, ijtimoiy fikr so'rovlarining natijalari 3 oy oldin siz aytgan fikrni tasdiqlab turgan bo'lsa, kundan kunga bu fikr ijobiy tomonga o'zgarib boryapti. Nima uchun? Sababi, agarda biz qiyoslash imkoniyatiga ega bo'lsakgina buni anglab yetamiz. 2014 yil parlament saylovlari bilan joriy parlament saylovlari o'rtasida nima o'zgarish bo'ldi? Birinchidan, qonun yangilandi. Ikkinchidan, siyosiy maydon to'liq siyosiy partiyalarga berildi. Uchinchidan, tashviqot, targ'ibot ishlariga juda ham keng o'rin berildi. Siyosiy partiyalar mana shu necha yil saylovlarda qatnashgan bo'lsa, biror marta miting o'tkazmagan. Joriy saylovlarda Markaziy saylov komissiyasining monitoringlarining o'zida ko'rinyapti, 860 ga yaqin siyosiy partiyalarimiz tomonidan mitinglar o'tkazildi. Bu birinchisi. Ikkinchisi, ommaviy axborot vositalarida bevosita debatlar uyushtirilyapti. Uchinchisi, siyosiy partiyalar nomzodlari imkon qadar bugun ham ijtimoiy tarmoqlar imkoniyatlaridan, ommaviy axborot vositalari imkoniyatlaridan o'tgan saylovlarga nisbatan bir necha bor ko'proq foydalanyapti. Lekin oldingi saylovlarda mana shu saylovchida fikr bildirish imkoniyati yoki bo'lmasa o'zining takliflarini, qarashlarini ilgari surish imkoniyati bo'lmaganligi uchun u saylovlarda jimlik bilan o'tgan. Bugun saylovchida imkoniyat tug'ildi. Fikrini erkin ifoda etish imkoniyati tug'ildi. Saylovchi bugun bildirayotgan ayrim o'sha ishonchsizlik kayfiyatidagi fikrlar, bular qiyoslash imkoniyatiga ega bo'lmagan yoshlarimizni deyishimiz mumkin yoki bo'lmasa o'sha oldingi saylovlarga baribir ham bizsiz ham saylov o'tadi-ku degan befarq qarashda bo'lgan fuqarolarimizning fikrlari desak bo'ladi. Bu kayfiyat albatta jamiyatimizdan yo'qolish kerak. Ildizi bilan qanday yo'qolish kerak? Buning uchun mana bugungi qilinayotgan harakat, xatti harakat ham siyosiy partiyalarimiz tomonidan ham saylov organlari tomonidan kerak bo'ladigan bo'lsa, bevosita bo'lmasa ham, bilvosita bo'lsa ham jamiyatimizda bo'layotgan o'sha islohotlar samarasi o'laroq bosqichma-bosqich bu kayfiyat yo'qoladi. Birinchi samarasi, birinchi natijasi joriy saylovlarimizning yakuni bo'yicha bo'ladi. Chunki keyingi 3 yil davomidagi parlament faoliyatini agar bir kuzatadigan bo'lsak, deputatlarimiz nihoyatda, ham senatorlarimiz ham deputatlarimiz faollashganini, aholi bilan har oyda haftalab, 10 kunlab uyma-uy yurib uchrashganligini kuzatdik. Mana shu kayfiyat, mana shu jarayon yangi bosqichda, yangi parlamentda davom etadigan bo'lsa, yillar davomida ishonchsizlik kayfiyatida bo'lgan aholining siyosiy huquqiy qarashi o'zgaradi.